Bugun kunda maktabgacha ta'lim tizimini yanada takomillashtirish maqsadida qator xorijiy loyihalar amalga oshirilmoqda. Xususan, Maktabgacha ta'lim vazirligi Islom taraqqiyot banki bilan hamkorlikda davlat xususiy sheriklik asosidagi maktabgacha ta'lim tashkilotlarini moliyalashtirish yuzasidan kelishuv aloqalarini o'rnatmoqda. Shu sabab ham bir guruh xorijiy mutaxassislar Toshkent viloyatiga tashrif buyurishdi va kelgusida moliyalashtirilishi rejalashtirilgan bog'chalarning namunaviy faoliyati bilan tanishdi. İslom taraqqiyot banki delegatsiyasi a'zolarining faxrli mehmonlar yaratilgan sharoitlar bilan to'liq tanishtirilgach, navbatdagi manzil tomon yo'l olishdi. Delegatsiya a'zolarining ikkinchi manzili O'rtaboz mahalla fuqarolar yig'ini bo'ldi. O'rta Chirchiq tumanida joylashgan ushbu qishloqda jami 167 nafar 3-7 yoshli bolalar istiqomat qiladi. Bizga berilgan ma'lumotlarga ko'ra, 2020 yilga qadar ushbu hududga eng yaqin bo'lgan maktabgacha ta'lim tashkiloti jami 7 kilometr uzoqlikda joylashgan. Polvonjon Murodjon deb nomlangan oilaviy bog'cha o'tgan 2020 yilning dekabr oyida ish boshladi. Ayni kunlarda qishloqdagi 25 nafar bola mazkur bog'chada ta'lim va tarbiya olmoqda. Hozir hamkasbim bilan bir masalani suhbatlashdik. Bundan 2-3 yil avval yurtingizga kelganimizda vazirlik mutasaddilari bizga oilaviy bog'chalar va boshqa bir qator yangi loyihalar haqida ma'lumot berishgan edi. Hozir esa shu aytilgan fikrlarning amaldagi ijrosiga guvoh bo'lyapmiz. Barchasi yuqori darajada. Qisqa fursatda katta o'zgarishlar islohotlar qilingan. Bu yangiliklarni ko'rish uchun bizga imkoniyat berilganidan xursandmiz. Kun yakunida delegatsiya a'zolari bilan birga vazirlik binosida uchrashuv tashkil etildi. Bunda Islom taraqqiyot bankining baholash missiyasi bilan O'zbekistonda ushbu loyihani amalga oshirish mexanizmlarini aniqlash bo'yicha muzokaralar olib borildi. Nilufar Irkayeva, Abdulla Hasanov, Abror Yo'ldoshev, Zamon informatsion dasturi uchun.